Oy belki. Lapir. Hayotingizda hech maxluq ko'rganmisiz? Maxluq? Har kuni ko'raman. Qayerda qanaqasi? Uyda-da xotinimni. Uylansang bilasan, aka. Xotin super maxluqdan olaman. Aslini olganda ayollardan haqiqiy maxluq ham chiqishi mumkin. Yoki bo'lmasam, mahluqlardan himoya qiladigan super qahramonlar. Ha, hozir filmimiz mana shunday ayol haqida. Esingizda bo'lsa, yaqindagina sizga zombi filmlar haqida top reytingni e'lon qilgan edik va hattoki qo'rqinchli filmlar reytingini ham. Lekin har ikkala reytingga ham Yovuzlik maskani filmining birorta qismini ham kiritmadik. Bunga esa yetarlicha sabablarimiz ham bor edi. Yovuzlik filmida siz nafaqat mahluqlarni, balki zombilarni, ruhlarni va ko'plab yovuz yoki qo'rqinchli personajlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi va mana shu sabab biz buni ikkala reytingga ham kirita olmadik. Chunki buni alohida mavzu qilib olib chiqsa va sizning e'tiboringizga havola etsa arziydi. Aslini olganda sizlarga aytmoqchi bo'lgan gaplarim juda ham ziyod, lekin ularni kadrlar bilan boyitib, yanada qiziqarli qilish bizning vazifamiz. Va mana shuni biz a'lo darajada uddalash uchun sizning e'tiboringizga Yovuzlik maskani filmining eng yaxshi ma'lumotlari va siz eshitgan, eshitmagan qiziqarli faktlarini namoyish etamiz. Marhamat. Yovuzlik maskani. Ko'plarga manzur bo'lgan qo'rqinchli kino franshizaning shu paytga qadar 6 qismi ekranlarga chiqqan. 2002-yilda dastlab Yovuzlik maskani tomoshabinlar e'tiboriga havola qilingan bo'lsa, undan keyin 2004-yilda Yovuzlik maskani Apokalipsis, 2007-yilda Yovuzlik maskani 3, 2013-yilda Yovuzlik maskani O'limdan keyingi hayot, 2012-yilda Yovuzlik maskani Qasos va nihoyat oxirgisi 2016-yilda Yovuzlik maskani Yakuniy bob nomli qismlar kino ixlosmandlar kutgan kartinalar bo'ldi. Desak, mubolag'a bo'lmaydi. Hozir ushbu filmlar syujetidan tashqari siz bilgan va bilmagan ma'lumotlar hamda faktlar bilan bo'lishamiz. Demak, qani boshladik. Yovuzlik maskanim. 21-asrning boshida Umbrella korporatsiyasi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi yirik tijorat kompaniyasiga aylandi. Kompaniyaning asosiy daromadi harbiy texnologiyalar, genetik tajribalar va biologik qurol ishlab chiqarish bo'lib qolmoqda. Umbrella korporatsiyasi xodimi Alice maxsus guruh bilan birga yerni xavfli virusdan qutqarishi lozim. Chunki u sog'lom odamlarni trik va boshqarib bo'lmas zombilarga aylantiradi. Ammo muhim va xavfli vazifani uddalash uchun ularda faqat 3 soatgina vaqt bor xolos. Qo'rqinchli syujetga ega ushbu filmning dastlabki qismi 2002-yilda chiqqan. Film voqealari Umbrella'ga qarashli yirik yerosti laboratoriyasida inson omili tufayli xavfli T-virusining tarqalishi bilan boshlanadi. Begona shaxs laboratoriyadan virusni o'g'irlab, ulardan birini atayin sindirishi natijasida virus laboratoriya ichida tarqaladi. Oqibatda laboratoriya kompyuteri virus tarqalishini oldini olish uchun u yerdagi odamlarning barchasini halok qiladi. Virusni yo'q qilish uchun Elis va uning sheriklari hamda harbiylar ostidagi chumoli uyasi deb nomlangan laboratoriyaga tushadilar. Raccoon City'da joylashgan chumoli uyasi laboratoriyasi Umbrella korporatsiyasiga tegishli bo'lib, u yerda viruslar bo'yicha tadqiqotlar olib borilgan. Elis va Spencer ham korporatsiya xodimlari. Biroq ular chumoli uyasi sirlarini yashirish maqsadida oila qurib maxfiy laboratoriyaga favqulodda kirish eshigini to'sib qo'ygan dala hovlida yashab kelishgan. Virus bilan bog'liq vaziyat nazoratdan chiqqach, Qizil qirolicha xavfsizlik choralari maqsadida allaqachon eshiklarini yopib tashlaydi. Shunday bo'lsa-da, Elis eshikni ochishga muvaffaq bo'ladi. Lekin bu zombilarni ozodlikka chiqarib yuboradi. Elis Qizil malika yordamida zombilar tabiati va ularni nobud qilish usullari haqida bilib oladi. Elis xotirasi joyiga qaytgach, virusni o'g'irlab fojiaga sababchi bo'lgan odam Spencer ekanini eslaydi. Elis virusga qarshi antivirusni topishga
erishadi va poyezdga o'tirib omon qolganlar bilan birga laboratoriya kompleksini tark etadi. Lekin Matt maxluqdan virus yuqtirib olgandi. Alice Mattga antivirus yubormoqchi bo'ladi, ammo unga Umbrella olimlari xalaqit qiladi. Yovuzlik maskani ushbu film premyerasi 2002-yilning 12-martida bo'lib o'tgan. Dahshat jangari hamda fantastik janrdagi film mazkur nomdagi yapon video o'yini asosida Germaniya va AQShda 11 haftalik mehnat natijasida yaratilgan. Kino rejissyori va prodyuseri Paul William Scott Anderson bosh rol qahramon obrazini mahoratli aktrisa Mila Yovovich gavdalantirgan. Zombilar roliga esa mahoratli raqqos va raqqosalar taklif qilingan. Mutatsiyaga uchragan jonivorlar sifatida esa grim surtilgan doberman zotli kuchuklar va animatsiyalashtirilgan maxluqlardan ham foydalanilgan. Filmga 33 million dollar sarflangan bo'lib, kinoprokatlar davomida u 103 million dollardan ko'proq mablag' to'plagan. Filmni eng ko'p tomosha qilgan muxlislar soni AQShda bo'lib 7 millionni tashkil qiladi. Ushbu film 2 ta Saturn mukofotiga sazovor bo'lgan. Kinoga oid faktlar. Qizig'i shundaki, filmdagi barcha truklarning barchasini Mila Yovovich deyarli o'zi bajargan. Film voqealaridagi barcha tirnalgan va ishqalanishdan olingan jarohatlar haqiqiy. Tasvirga olish guruhiga ishga kirishidan oldin Yovuzlik maskani video o'yini o'ynab chiqish vazifasi yuklanadi. Ushbu film Alisa mo'jizalar mamlakatidagi ko'plab havolalarni o'z ichiga olgan. Bundan tashqari, suratga olish jarayonida Mila Yovovich istamagan holda rejissyor va suratga olish guruhining 3 nafar a'zosini ham jarohatlaydi. Filmdagi eng mashhur sahnalardan biri virus yuqtirib olgan itni sakrab tepish mashqini aktrisa 3 oy mashq qilgan. Butun kino davomida Elis biror marotaba o'z ismini aytmagan. O'sha filmdan so'ng Mila va rejissyor Paul Anderson oila qurishadi. Hozirda 3 nafar farzandni katta qilishmoqda. Yovuzlik maskani 2 Apokalipsis. Ushbu film undan avvalgi qismining mantiqiy davomi. Film syujetiga ko'ra, bakteriologik fojiadan so'ng shahar aholisi birin-ketin zombilarga aylana boshlagan. Sanoqli odamlargina virusdan omon qolib, arang jon saqlashayotgandi. Filmda Umbrella korporatsiyasi chumoli uyasini qayta ochish uchun yangi guruh shakllantiradi. Ammo zombilar hujumi natijasida operatsiya yakuniga yetmaydi. Oqibatda vaziyat keskinlashib ketadi. Korporatsiya u yerdagi olimlarni evakuatsiya qilmoqchi bo'ladi. Ammo doktor Charles Ashford maktabda qolib ketgan qizini tashlab ketishni istamaydi. Bu payt Raccoon City zombilar bilan to'ladi. Bunday vaziyatda korporatsiya Nemezida loyihasini faollashtirishga majbur bo'ladi. Doktor Ashford Ellis va boshqalardan qizi Angelani topishda yordam so'raydi. Biroq ular ixtiyorida bir kun bor xolos. Chunki ertasi kuni tongda hukumat yadro quroli bilan shaharni tozalaydi. Ellis Angelani topadi. Qiz hujayralarni qayta jonlantirib, organizmda mutatsiyalar hosil qiluvchi T-virusi sirini ochadi. Virus falaj insonlar va shular qatorida Angelaning o'zini ham davolashi lozim edi. Ammo Umbrella korporatsiyasi uni biologik qurolga aylantirib olgandi. Alice Angelani olib vertolyotiga chiqmoqchi bo'ladi, ammo unga Nemesisga aylangan Matt to'sqinlik qiladi. Keyinroq Nemesis Alice yordam beradi va yakunda o'zi ustiga vertolyot tushib nobud bo'ladi. Alice o'tirgan vertolyot ham halokatga uchrab qahramon qushini yo'qotadi. Umbrella korporatsiyasi xodimlari Elisni topib, unga Elis dasturini yuklashadi. Endi u Nemesis o'rnida xavfli qurolga aylanadi. 2004-yil 23-avgustda ekran yuzini ko'rgan film bu safar Germaniya, Buyuk Britaniya, AQSh, Kanada va Fransiyada suratga olinadi. Film bu safar ham Paul William Scott Anderson prodyuserlik qilgan bo'lsa-da, uni boshqa rejissyor Alexander Wood ishlagan. Yovuzlik maskani 2 apokalipsis byudjeti ham avvalgisidan sal ko'proq, 45 million dollar. Shum ham yomon emas, salkam 130 million dollar. Mazkur kartinaning ashaddiy muxlislari bu gal ham AQShdan 8.2 million. Bosh rolni Mil Yovich gavdalantirgan. Kinoga oid faktlar. Nemesis foydalangan kostyum 30 kg atrofida bo'lgan. Shu sababli uni kiygan aktyor atigi 15 daqiqa chiday olishi mumkin edi. Undan keyin esa isib ketardi. Ushbu film treyleri internetda ommalashib ketishi natijasida u 2003-yil noyabr oyidan 2004-yil may oyiga qadar 8,5 million marotaba ko'chirib olinadi. Ilk filmdagi kabi zombilar asosan professional raqqoslar edi. Ular mashg'ulot lagerida oyoqlarni, qo'llarni cho'zmaslik kabi ikkita asosiy qoidaga
amal qilishlari lozim edi. Filmning mazkur qismi Aleksandr Uid tomonidan suratga olingan. Avvalgi rejissyor Paul Anderson esa bu safar prodyuserlik bilan kifoyalangan xolos. Film premyerasi 2004-yil 23-avgustda bo'lib o'tadi. Kartina byudjeti 45 million dollar bo'lib, jahon kinoprokatlaridan 130 million dollar atrofida kassa yig'adi. Yovuzlik maskani 3. Dunyoni bir necha marotaba halokatli virus va muqarrar o'limdan qutqarib qolgan Elis qo'liga yana qurol oldi. Bu safar u shafqatsiz, g'ayri-insoniy loyihani amalga oshirish ustida ishlayotgan Umbrella korporatsiyasi bilan kurashishi lozim. Ayyor siyosatchilar va pragmatik olimlar odamlarni yo'q qilishga va ularning o'rniga ko'proq mukammal mavjudotlarni yaratishga intilishadi. Ya'ni yerni daxlsiz va o'lmas klonlar bilan to'ldirishga. Film 2-chi qismdagi voqealardan 3 yil keyingi holatni tasvirlaydi. Harbiylar da virusning Raccoon City'dan tashqariga chiqishni to'xtatib qolisha olmaydi. Virus dastlab Shimoliy Amerika, keyin boshqa qit'alarga ham yetib borib butun dunyoni egallaydi. Virus nafaqat odamlar, balki hayvonlar va o'simliklarni ham zararlagandi. Shu bois ham butun yer yuzi giyohsiz sahroga aylanadi. Ammo shunday bo'lsa-da Umbrella faoliyatini davom ettiraveradi. Korporatsiya tadqiqotlaridan biri Elis loyihasini davom ettirish. Olimlar uni klonlashtirmoqchi bo'lishadi. Ammo klonlar sinovlardan o'ta olmaydi. Bu paytda haqiqiy Elis qobiliyati kundan kunga o'sib boradi. Sun'iy yo'ldosh yordamida Elisni boshqarishadi, ammo u signallardan yashirinib yurishga majbur bo'ladi. Elis virusning Alyaskaga yetib bormaganini aniqlaydi va o'sha tomonga bormoqchi bo'ladi. Biroq yo'l olis, uning ustiga yoqilg'i ham oz qolgan. Elis yo'lda uchragan hamrohlar bilan Las Vegasga keladi. Ular Umbrella bazasidagi vertolyot bilan Alyaskaga uchishadi, ammo Elis uchmaydi. U zolim doktor Isakni yo'q qilishi lozim edi. Elis Lazerli koridorda doktorni halok qiladi. Elisni esa o'zining kloni qutqaradi. Oq qirolicha. U birinchi filmdagi qizil qirolichaning singlisi. U Elisga uning qoni T-virusga dori ekanligini ma'lum qiladi. Shundan so'ng Elis o'z klonlari bilan birga Umbrella korporatsiyasining Tokiodagi shtab-kvartirasiga hujum qilmoqchi bo'ladi. Ushbu filmni tasvirga olish ishlari Avstraliyada bo'lib o'tishi lozim edi. Ammo keyinchalik sharoitlar og'ir bo'lgan Meksikaga ko'chiriladi. Tasvirga olish jarayonlari yakunida rejissyor Russell Mulcahy shifoxonaga tushib qoladi. Chunki u syomka jarayonlarida ancha toliqib qolgandi. Avvalgi filmni Paul Anderson ishlaydi deyilgandi. Biroq prodyuserlar uning nomzodini rad etishadi. Elis kiygan barcha kostyumlar dizaynini Mila Yovovichning o'zi yaratgan. Yovuzlik maskani 3 kino tanqidchilarga namoyish qilinmagan, chunki undan avvalgi 2-ta qismi qattiq tanqidlarga uchragandi. Rejissyor franshizaning ushbu qismini qolganlarida ichida eng qonlisi bo'ladi degandi. Filmning aksariyat qismi dastlab tunda suratga olinishi kerak edi. Biroq rejissyor Russell Mulcahy jazirama quyosh ostida suratga olish kerakligini ta'kidlaydi. Chunki u 3-chi film 1-chi va 2-chisidan juda farq qilishini xohlagan. Ushbu film franshiza ichida mening ismim Elis deb boshlanmaydigan yagona qism. Film 2007-yilda Germaniya, AQSh, Fransiya, Avstraliya, Buyuk Britaniyada suratga olingan, 20 sentyabr sanasida esa premyerasi o'tkazilgan. Uning rejissyori Russell Mulcahy, ssenariy muallifi va prodyuser sifatida Paul Watson ishtirok etgan. Kino byudjeti 45 million dollar bo'lib, jahon namoyishlari davomida 150 millionga yaqin daromad qiladi. Kinoning asosiy muxlislari bu safar ham AQShdan 7.4 million kishi. Yovuzlik maskani 4. O'limdan keyingi hayot. Elis virus qamrab olgan dunyo bo'ylab kezishda davom etmoqda. U xavfsiz joyga yetkazish uchun triklarni qidiradi. Uning Umbrella korporatsiyasiga qarshi kurashi yangi bosqichga chiqqandi. Ushbu filmda Elis o'z klonlari bilan korporatsiyaning Tokiodagi yerosti bunkerida joylashgan shtab-kvartirasiga hujum qiladi. U majmuadagi barchani halok qiladi. So'nggi lahzalarda korporatsiya raisi Albert Wesker yerosti majmuasining o'zini yo'q qilish tizimini ishga tushirib, konvertoblinda qochib qoladi. Ammo Elis
uni ta'qib qiladi. Vesker uning tanasiga T-virusini zararsizlantiruvchi dorini yuboradi. Natijada Ellis oddiy odamga aylanadi. Konvertoplan halokatga uchraydi. Ellis mo'jiza tufayli omon qoladi, ammo Veskerni topa olmaydi. Ellis Alaskadan eski sheriklarini topadi va Los-Anjelesga keladi. U yerda esa bir guruh sog'lom odamlar bor edi. Bu safar ularga Umbrella'ning navbatdagi eksperimentlardan biri ulkan boldali jallod duch keladi. Ammo Ellis va uning sheriklari jallodni ham yengishadi va sohildagi Arkadiy kemasi sari otlanishadi. Ammo keyinchalik ushbu kema ham Umbrella korporatsiyasiga tegishli ekani va u yerda ham sog'lom odamlar bilan eksperimentlar o'tkazilishi oydinlashadi. Ellis kemada Albert Veskerni uchratadi. T-virusi Veskerga g'ayritabiiy tezlik va kuch baxsh etgandi, ammo unga inson DNKsi yetishmasdi. Ellis esa virusning barqaror tashuvchisi edi. Shu bois Vesker uni yemoqchi bo'ladi. Biroq olishuv davomida Vesker otib tashlanadi. Keyinchalik u konvertoplanda qochishga muvaffaq bo'ladi. Ammo Ellisning konvertoplanga bomba o'rnatgandan Vesker bexabar qolgandi. Filmning so'nggi kadrlarida Arkadiy kemasida tirik qolganlarni olib ketish uchun o'nlab konvertoplanlar uchib keladi. Film yakunida Ellis tomonidan "Bizda muammolar bor" iborasi yangraydi. Filmga oid ayrim faktlar. Filmda Chris Redfield ham ishtirok etgan. U video o'yin personaji qatnashgan yagona qism hisoblanadi. 3D formatida suratga olish ishlari natijasida byudjet hajmi 20%ga ortgan. 2010-yilda katta ekranlarga chiqqan filmni suratga olish ishlari Germaniya, Kanada va AQShda olib borilgan. Film rejissyori va asosiy prodyuseri Paul Anderson. Yovuzlik maskanining ushbu qismi suratga olish ishlari uchun 60 million dollar sarflangan bo'lsa-da, yakunda 300 million dollardan ziyod mablag' ishlab topadi. Yovuzlik maskani 5. Qasos. Umbrella korporatsiyasi laboratoriyalaridan yaratilgan halokatli T-virus yerni egallashda davom etib, dunyo aholisini go'shxo'r zombilarga aylantiradi. Insoniyatning so'nggi umidi Ellis korporatsiyasining eng maxfiy tadqiqot bazasi yuragiga kirib boradi. Ortga yo'l yo'q. Ellis global falokat uchun javobgarlarni qidirishda davom etadi. U eski va yangi sheriklari bilan omon qolish uchun kurashadi. Yodingizda bo'lsa, bundan avvalgi qismda Arkadiy kemasidagilarni qutqarish uchun ko'plab konvertoplanlar kelgandi. Ammo Ellis ulardan birining uchuvchisiga o'q uzishi natijasida kemaga urilib, kema bilan birga portlaydi. Ellis dengizga tushib ketadi. Navbatdagi qismda esa Ellis uyda uyg'onadi. Shu payt uning erini zombi tishlab oladi. Biroz vaqt o'tib, u Ellisni ham nobud qiladi. Shundan so'ng kino qahramon Umbrella'ga qarashli minora qamoqxonada uyg'onadi. Albert Wesker qizil malikani o'chirib Ellisning qochishga yordam beradi. Ammo qizil malika Ellisni yo'q qilmoqchi bo'ladi. Wesker Ellisga yordam berish maqsadida guruh jo'natadi. Endi Umbrella'dagi vaziyatni qizil malika o'z nazoratiga olgandi. Qizil malika klonlar yordamida korporatsiya himoya qilishga kirishib, Ellis va uning sheriklariga hujum qiladi. Ular metro yordamida qochmoqchi bo'lishadi, ammo qizil malika elektrni uzib qo'yadi. Biroq tirik qolganlar elektr ta'minotini qayta tiklab, bazadan chiqib ketishadi. Qizil malika klonlarning ularning ko'kragiga joylangan robot o'rgimchak yordamida boshqarayotgandi. Ellis eski sheriklardan biridagi ana shunday robotni olib tashlagach, u o'ziga keladi. Konvertoplan esa Ellis boshligidagi omon qolganlarni olib ketadi. Washingtonda Ellisni Vesker kutib turgandi. U Ellisga virus zardobini yuborib, uni avvalgi qobiliyatini tiklaydi. Endi u yana dunyo xalaskoriga aylanishi lozim edi. Franshizaning mazkur 5-chi qismidagi ko'plab lavhalar Moskvada suratga olingan. 2012-yilda ishlangan film Germaniya, AQSh, Kanadada suratga olingan. Yana o'sha Paul Anderson film rejissyori, ssenariy muallifi va prodyuseri sifatida qatnashgan. Ammo ushbu qism avvalgisidan biroz kamroq daromad qildi. Filmga jami 65 million sarflangan bo'lib, 240 million atrofida daromad qilgan. Film taqdimoti 2012-yilning 13-chi sentyabrida bo'lib o'tadi. Filmga tarixiy faktlar va voqealar. Mila Yovovich bilan mushlashuv sahnasi suratga olish chog'ida baxtsiz hodisa sodir bo'ladi. Natijada 16 nafar aktyor yuqoridan yiqilib kasalxonaga yuboriladi. Oqibatda suratga olish ishlari bir necha kunga to'xtab qoladi. Mila Yovovich esa ularni ko'rish uchun shifoxonaga boradi. Ushbu filmda Yovuzlik maskani 4 o'limdan keyingi hayot filmidagi 4 ta sahnadan takror foydalanilgan.
Yovuzlik maskeni aldım. Songi bob. Film voqealari oldingi qism tugagan paytdan boshlanadi. Vasker Washingtonda Elisga xiyonat qiladi. Endi insoniyat tarixining oxiri yanada yaqinlashdi. Elis dunyoning qutqaruvchi yagona inson. Endi hammasi boshlangan Raccoon City'ga qaytish lozim. Bu paytda Umbrella korporatsiyasi tirik qolganlarni yo'q qilish uchun so'nggi kurashga kirishgandi. Bu safar Elis yanada ko'proq mashaqqatlarga duchor bo'ladi. Film avvalida Elis inson genotsidiga olib kelgan voqealar haqida so'zlaydi. Ma'lum bo'lishicha Umbrella'ga asos solgan James Marcus ismli doktorni Alice ismli qizi bo'lib, u progeriya irsiy kasalligi bilan og'rigan. Bu kasallik Hutchinson Gilford deb ham atalim. Inson ushbu kasallikka chalinganda uning terisi bo'shashib, suyaklar deformatsiyaga uchraydi va tez qariy boshlaydi. Doktor qizini qutqarish uchun HMT virusini yaratib, uni boshqalarda sinab ko'radi. Alice ushbu virusdan tuzalib ketadi, ammo virus xavfli ekani ma'lum bo'lib qoladi. O'lgan bolalardan biriga virus yuborilganda u tiriladi, ammo zombi kanibalga aylangandi. Doktor dasturni yopmoqchi edi, biroq yana bir doktor Alexander Isaacs Albert Wesker bilan til biriktirib, Markusni o'ldirishadi. Shundan so'ng Isaacs Alisiyani o'z qaramog'iga olib, uni korporatsiya boshqaruviga joylaydi. Korporatsiya boshqarish uchun doktor Isaacs Umbrella'ning yadrosi bo'lgan qudratli sun'iy idrokni ham yaratib, unga Alisiyaning raqamli nusxasini joylaydi va uni Qizil qirolicha deb nomlagandi. Filmning so'nggi qismi Washingtondagi Oq uy xarobalarida bo'lib o'tadi. Alis triklarni qidiradi. Qizil qirolicha Alice bilan bog'lanadi. U Alice'ga Washington avval boshidan Wesker tomonidan yaratilgan pistirma bo'lganligini ta'kidlaydi. Endi Alice 48 soat ichida Raccoon City'ga borib, u yerdagilarni qutqarishi lozim edi. Aks holda insoniyat qirilib ketadi. O'sha yerda T virusiga qarshi antivirus ham bor, ammo yo'lda unga doktor Isaacs qarshilik qiladi. Biroq Alice baribir Raccoon City'ga yetib boradi. Qizil qirolicha Isaacs'ga bo'ysunsa-da, insoniyat yo'qolib ketishini istamaydi va Alice'dan Isaacs'ni to'xtatishni so'raydi. Biroq Elis sheriklari orasida korporatsiya josusi ham bo'ladi. Isaacs Elis aslida Alicia Markusning takomillashtirilgan nusxasi ekanligi, Elis antivirusdan o'lganligini aytadi. Elis bunga ishonmaydi, ammo bu so'zlarni Qizil qirolicha ham tasdiqlaydi. Filmning kulminatsion nuqtasida Elis Isaacs bilan jang qiladi. So'ng yuz bergan portlash Alicia, Wesker va Umbrella'ning barcha rahbariyatini yo'q qiladi. Alice antivirusli idishni sindiradi. Natijada uning atrofidagi barcha zombilar yerga yiqiladi. Alice esa hushini yo'qotadi. Oradan bir necha soat o'tib Alice uyg'onadi. Qizil qirolicha Alice bilan bog'lanadi. Ma'lum bo'lishicha u Alice'ning antivirusdan vafot etgani haqidagi o'ydirmani atayin to'qib chiqarganini aytadi. Chunki Alicia Alice boshqalar uchun o'zini qurbon qila oladimi yo'qmi bilishini istagandi. Qizil qirolicha Alice'ga Alicia xotiralari joylangan uskunani taqdim etadi. Natijada Alice o'zi haqida barcha narsani bilib oladi. Filmning yakunlovchi kadrida Alice Nyu-Yorkka keladi. Endi antivirus yer bo'ylab tarqalishi lozim, toki uning insoniyatni saqlab qolishdek oliy missiyasi yakunlanmaguncha. Franshizaning yakuniy qismi 2016-yilda Germaniya, Kanadada suratga olingan. Ushbu filmda ham Paul Anderson rejissyor, ssenarist va prodyuser sifatida qatnashadi. Biroq uning bu safargi ishi 40 millionlik byudjeti bilan 312 milliondan ko'proq foyda keltiradi. Filmning ilk premyerasi 2016-yil 13 dekabrda bo'lib o'tadi. Filmga taalluqli faktlar va voqealar. Avvaliga filmni suratga olish ishlari 2013-yil kuzida boshlash rejalashtirilgandi. Premyerasi esa 2014-yilda o'tkazilishi kerak edi. Ammo Mila Yovovich homilador bo'lganligi bois loyiha keyinga qoldirilgan. Film franshizaning yakuniy qismi bo'lsa-da, kassa tushumlariga qarab uni davom ettirish masalasi muhokama qilish rejalashtirilgandi. Mazkur filmdan so'ng uni teleserial sifatida ham amalga oshirish ham rejada bo'lgan. So'nggi suratga olish ishlari 2015-yil 10 dekabrda Janubiy Afrikaning Belhar shahrida bo'lib o'tadi. Ushbu filmga avvalgi qismlardan kelib qo'shilgan yagona aktyorlar Mila Yovovich, Eli Larder, Ian Glen va Sean Roberts hisoblanadi. Biroz qiziq bo'ldi, to'g'rimi? Chunki biz sevib tomosha qilgan film haqida har qancha ma'lumot eshitsak arziydi. Lekin voqealar ketma-ketligini eshitaverib yoki ko'raverib
biroz bo'lsa-da zerikish bo'ladi. Lekin unga biron bir ma'lumot yangilik sifatida qo'shilsa yoki bo'lmasa ushbu film nima uchun suratga olinganligini bilib olish bu yanada qiziqarli biron bir tuyg'uni uyg'otishi mumkin. Demak, Expert Media kanali a'zolari, biz sizlarga kino sharh orqali eng sara filmlar reytingini va undagi voqealar ketma-ketligini ham namoyish etishda davom etamiz. Siz esa bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga a'zo bo'ling, like tugmachasini bosing. Bu esa bizni yanada ko'proq insonlar ko'rishini ta'minlab beradi va bizni navbatdagi loyihalarimizni o'tkazib yubormasligingizni eng yaxshi kafolatidir. Yana ko'rishguncha, omon bo'ling.